Mana bu qizni qara, iptovda, qo'lida latta, oyog'ida supurgi, chaqqonligini qara, bay bay bay, shu qizga uylansang baraka topasan. Kelinim bo'lsa shunaqa bo'lsin. Kim bor? Voy, keling. Sizlarga ovqat olib chiquvdim. Kiring, birga yeymiz. Yo'q, yoqimli ishtaha. Bay bay bay, kelining bo'lsa shunaqa bo'lsin deb biron pazanda hidini qara buni. Qani, yeylik, qani. Yo'q, ha, o'zim yeyman. O'zi kam ekan. Ha, qo'ling ko'tingga tushkur. Olib ket ovqatingni. Qara, sovchilar ko'pligidan eshigini tagida talash. Tezroq olmasak bo'lmaydi bu qizni. Kim? Krediting to'lab qo'y. Birinchi magazin olgan qarzni to'lasin bu. Ya 6 oy bo'lib ketgan kredit. 3 oy bo'lgan menda. Uyda hech kim yo'q. Uyini qara, qasrligini. Man seni ichki yo'q bo'lmayman-ki baribir. Ey, aka degani faqat buyruq beradigani emas. Bor ishingni qil. Akasini aytgani qilmayapti, man aytganim qiladimi bu? Endi akasiga erkalik qilyapti-da. Sen ham menga erkalik qilasan, seni yo'q bilinmaydi. Chotdan nimadir neto. Agar pochchang g'iring qiladigan bo'lsa, senisini gazini berasan. Shunda bu o'zini kelajagi uchun mani qurbon qildimi?